Oh, men buni uddaladim. Tushunmadim nima? Yo'q! Yo'q, aholi zarar ko'radi. Agar men daraxtga qarab otsam-chi? Nima tushunmadim? Ey, ey, ey! Demak, bizga boshqa reja kerak. Ey, qo'yning yungi yumshoq bo'ladi, buni hech kim ko'rmaydi. Qani bo'lmasam bir sinab ko'ramiz. Oh, qani olg'a, men buni uddaladim. Tushunmadim. Yo'q, Xudoyim, o'zing kechir meni. Ey, yo, o'zingizni bosing, ey! Oshna, mana meni pistoletimni ushla. Yo'q, senga katta rahmat. Axir bu Grok emas. Nima balo, sen oddiy aholi bilan Grok farqqa bormaysanmi? Bo'ldi, men hech kim otmayman. Qani tirrancha, menga zumradlaring ber. Yo'q, menga bir onam bergan. Sen meni to'xtatib qololmaysan. Bir daqiqa, u qayerga tiqdi? E, padaringga la'nat. Endi sening narsalaring menga tegishli. Albatta jonim, ola qol. Qaltis harakat qila ko'rma, menga faqat narsalaring kerak. Yordam bering, men tiqilib qoldim. Nima? Men bor budingni olib ketaman. Nima bu, sutmi? Buni ham olib ketaman. Ey, nega meni ko'nglim ayniyapti? Axir bu sut emas edi. La'nat tvar, nima edi bu? Bo'ldi, o'yin kulgi tugadi. Qani menga olmoslaringni ber. Xo'p, beraman, lekin undan oldin men buni bir narsa qilishim kerak. Nima? Nima? Ey, la'nati, nimalar qilyapsan? Sizlar meni ustimdan kulsalaringiz, men sizlarni ustingizdan ikki barobar kulaman. U hozir katta tezlik bilan kelyapti. Sen kimni qutqarasan? Bizga yordam ber. Bolaginam, o'g'lim, agar meni qutqarsang, men senga Xbox olib beraman. Wow! Men senga mashina olib beraman. Ey, yo'q, ey. Men senga noutbuk olib beraman. RTX eng kuchlisidan. Ey, wow. Ey, la'nati, u tanlovda adashdi. Oshna, men afsusdaman, ming bor uzr. Ey, o'lmagan ekan, demak ishimiz hali tugamadi. Mana endi men afsusdaman. U haliyam tirikmikin? Ey, hey, nima gap, oshna? Mana endi oshna, men aniq afsusdaman. Ey, uni hali yuragi uryapti. U o'z onasini qutqarib qoldi. Endi onasi unga mashina sovg'a qiladi. Xbox ham, noutbuk ham. Xo'sh, ovni davom etamiz. Grok? Yo, men qanaqasiga Grox bo'laman? Sen bola meni kim bilandir adashtirding. Ey, jin ursin, men ularga tegmadim. Ha, bu mana shu edi. Yo, u hazillashyapti. O'zingizni bosing, biz un bilan do'stmiz, biz shunchaki o'ynadik. Men shunchaki uni bir tekshirib ko'rmoqchiman. Ey, men shunchaki hazillashdim, lekin men bu ishni qilganim yo'q. Bu Grox ekanligim haqida dalil bo'la olmaydi. Ey, bitta удар da nokaut bo'ldi. Ay, yaxshi ish bo'lmadi, lekin Grox bo'lganda edi, undan battar.